Vatandan kelgan uchurlar. Sharq Turkistonning janubidagi bir yig'inda Xitoyning 3 bosqichli plani tilga ilingan. 2021 yil 3 oyning 9 kuni Uyghur Axbarat Merkizi kelgan uchurda bildirilishicha, Xitoy Sharq Turkistonda ijro qilayotgan Uyg'urlarni yo'qotish siyosati 3 bosqichga bo'lingan bo'lib, birinchi bosqichi 2014 yildan 2017 yilgacha bo'lgan dastlabki bostirish bosqichi ekan. İkinci bosqich 2017 yildan hozirgacha bo'lgan lagerlarga qamash va yo'qotish bosqichi bo'lib, bu yildan boshlab 3-chi bosqich bo'lgan yig'ishtirish bosqichi ijro qilindi ekan. Bu bosqich janubdagi viloyatlarda qisman boshlangan bo'lib, lagerlarga kirmagan Uyg'urlarni o'z o'rinlaridan ko'chirib, maxsus sanoat rayoniga o'rinlashtirib ish qiladi ekan. Bu yerda pul o'rniga bilet ishlatiladi ekan. Kishilar sirt bilan aloqa qila olmaydi ekan. Cevher İlham Xitayning jinoyatlarini pash qildi. 9 mart İlham To'xta apandining qizi Cevher İlham CNNning ziyoratini qabul qilib, Xitoy hukumatining kishilik huquq dafsanchilik aloqador turli safsata va yolg'onchiliklarga raddiya bergan. Xabarda deyilishicha, Xitoy hukumati hozir qadar kuchli dalil isbotlarning maydonga chiqishi qarmasdan Tibet, Hong Kong, Ishki Mo'ng'ul va Sharq Turkistondagi kishilik huquq dafsanchiligini izchil turda rad qilib kelgan bo'lib, Uyghur kishilik huquq faoliyatchisi Cevher İlham o'zining kishilik huquq dafsanni qilinayotgan bir muhitda cho'ng bo'lganligini, necha qitim dadisi bilan birga nazarband qilinganligini, navri tuqqunning dadisining rasmini saqlaganligi sababli turmaga tashlanganligini tilga ilish orqali Xitoyning jinoyatlarini ichib tashlagan. Irqiy qirg'inchilikqa oid yangi doklad. Amerikadagi CNN to'rining 9 mart Twitterda e'lon qilgan xabarda deyilishicha, Uyg'ur irqiy qirg'inchilikqa oid bir mustaqil dokladda Xitoy hukumatining Sharq Turkistonda elib berayotgan majburiy tug'ut cheklash, keng ko'lamda lagerga qamash, partiya a'zolarini majburiy Uyg'ur va boshqa asonliq millatlarning uyda turg'izish, Uyg'urlarning kimligini yo'qotish, Uyg'ur bolalarini uyisidan ayirib etish qatorli kishilik huquq dafsanchiligini o'ttirib qo'ygan bo'lib, Xitoyning bu qilmishlari Birlashgan Davlatlar Tashkilotining irqiy qirg'inchilik ta'biriga butunlay mos keladi ekan. Xabarda yana Xitoy hukumatining terrorlikqa qarshi turish bahonasi bilan irqiy qirg'inchilik aloqador hamma faktlarni, shundaqla o'zining irqiy qirg'inchilik elib berayotganligini rad qilganligi tilga ilingan. Xitoy hukumati Uyg'urlarga qarata irqiy qirg'inchilik elib beryotdi. Al Jazeera to'rining 10-martdagi xabariga qaraganda, Amerika aqllar ambiri yaqinda doklad e'lon qilib, Xitoy hukumatini Sharq Turkistondagi Uyg'ur musulmonlarga elib borgan irqiy qirg'inchilik jinoyati bilan ayblagan. Dokladda Xitoy hukumatining Birlashgan Davlatlar Tashkilotining irqiy qirg'inchilik ahdnomasiga xiloflik qilganligi to'g'risida aniq va qoyilqilarli faktlarni o'ttirib qo'ygan bo'lib, Xi Jinping boshchiligidagi Xitoy Kommunistik partiyasining Sharq Turkistonda elib berayotgan turli kishilik huquq dafsanchiligi tafsili bayon qilingan. Bu doklad Xitoyning 1948 yildagi irqiy qirg'inchilikning oldini olish va jazolash ahdnomasidagi Uyg'urlarga tutgan muomalasini tunji mustaqil tahlil qilgan doklad bo'lib, doklad 30 dan ortiq mutaxassisning tadqiqotini o'z ichiga oladi ekan. Xitoyning besimi Turkiyadagi Uyg'urlarning panohlanishiga qiyinchilik tug'dirdi. Fransiya 24 xabarining 11-martdagi xabariga ko'ra, Turkiya hukumatining Xitoyning mablag' selishiga va Xitoy vaksinasiga tayinib qilishiga egishib, Turkiyada yashayotgan Uyg'urlarning panohlanishi qiyinchilik uchirgan. Yaqinda Xitoyda imzolanib Turkiya parlamentida to'xtatib qo'yilgan jinoyatchilarni o'tkazib berish kelishimi sargardonlikdagi Uyg'urlarning hayotiga tahdid elib kelgan bo'lib, nurg'un Uyg'urlar Xitoyga qaytarilish andishasi bilan yashamoqda. Munosabatli kishilarning bildirishicha, Turkiya hukumatining Xitoy bilan bo'lgan yuqori qatamliq munosabati Turkiyadagi Uyg'urlarning panohlanishiga g'oyat zo'r besim elib keladi ekan. Mening kiyimim Uyg'ur ayollarining ziyonkashligi va majbur amgiki bilan bulg'anmasligi kerak. 7 mart kuni Forbes jurnalida mening huquq kiyimim Uyg'ur ayollarining ziyonkashligi va majbur amgiki bilan bulg'anmasligi kerak nomli maqola e'lon qilgan bo'lib, maqolada Xitoyning Sharq Turkiston rayonida ishlab chiqarilgan paxta dunyodagi paxta mahsulotlarining 20%ni egallaydiganligi
Xitoydan kelgan paxta mahsulotlarining majbur emgak bilan chetishliq ekanligi o'ttirib qo'yilgan. Maqolada deyilishicha, nurg'un shirkatlar Xitoydagi majbur emgak bilan bo'lgan aloqasini uzgan bo'lsa-mu, majbur emgak bilan bog'lanishligi bor bo'lgan shirkatlar yana mavjud bo'lib, bizning kiyimlarimizning Xitoydagi Uyg'urlarning majbur emgakiga bog'lanish mumkinchiligi o'ttirib qo'yilgan. Amerika parlament a'zolari Uyg'ur musofirlarining ahvolini yaxshilash uchun qonun loyihasi izlayotdi. Reuters agentligining 5-martdagi xabariga qaraganda, Amerikadagi ikki partiyaning parlament a'zolari Uyg'ur musofirlarining iltimosini tezlatadigan qonun loyihasi tayyorlayotgan bo'lib, bu Xitoyda ziyonkashlikka uchragan ko'p sonli musulmon ko'chmanlarni qo'llashdagi tunji qitimliq qonun chiqarish tirishchanligi bo'lib hisoblanadi ekan. Xabarda deyilishicha, Florida parlament a'zosi demokratchi Ted Davis bilan Cumhuriyetçiler Partiyasining a'zosi Mario Diaz-Balarat kelar hafta ichida Uyg'ur kishilik huquqini qo'g'lash qonunini o'ttirib qo'yishni nishon qilgan. Dünya Uyghur Qurultiyi Xalqaro Olimpik Komitetiga 2022-yilda Xitoyda o'tkaziladigan Olimpik tanarkat musobaqasini amaldan qoldirishni talab qildi. New-York pochtasi gazetining 8-martdagi xabariga ko'ra, Dünya Uyghur Qurultiyi Xalqaro Olimpik Komitetini o'tgan yili Xitoyning Uyg'ur musulmonlari va boshqa asonliq millatlarga qarta ilib borgan kishilik huquq dafsandichiligi sababidan 2022-yilda qishliq tanarkat musobaqasini Xitoydan yo'tkash uchun sungan arziga sal qarg'anligi bilan ayblagan. Xabarda deyilishicha, Dünya Uyghur Qurultiyi raisi Dolqinaysa Xalqaro Olimpik Komitetining siyosiy betaraflikning orqasiga yo'shirin olmaydiganligini, 2022-yillik Olimpik tanarkat musobaqasi boshlanishdan burun cho'qim harakat qo'llanish kerakligini o'ttirib qo'ygan. Uyg'ur ayollari Istanbulda Xitoydagi jazo lagerlariga qarshi namoyish qildi. Attiganlik xabarlar to'rining 8-martdagi xabariga qaraganda, Turkiyaning Istanbulda yashaydigan yuzlagan Uyg'ur ayollari Xalqaro ayollar bayrami kunida namoyish o'tkazib, Sharqi Turkistondagi jazo lagerlarini taqashni talab qilgan. Qo'llarida Xitoy qarshi lozunglarni ko'targan namoyishchilar Xitoyning Istanbuldagi konsulxonasidan 400 metr yiroqlikda namoyish qilgan. Xabarda yana Turkiyadagi yaxshi partiyaning raisi Meral Akşener xonimning Kanada va Gollandiyaning izini besib, Turkiya parlamentidan Xitoyning Uyg'urlarga qarta elib borgan vahshiyligining irqiy qirg'inchilik bo'lganligini e'tirof qilishni talab qilganligi tilga olingan. Xitoy fashizmining ijrochisi Chen Chuango Hitler irqiy qirg'inchilik qilishda uzun mezgil e'tiborlab ishlatgan qonxo'r himlarga o'xshashla Jallod Chen Chuangomo Xi Jinpingning Uyg'urlarga qaratgan irqiy qirg'inchilik planini boshdan oxir izchil o'zi ijro qilmoqda. Tug'ilgan yurt va xizmat tarixidan qaraganda Chen uzun mezgil Xitoyning Henan o'lkasida xizmat qilgan. U atalmish Uyg'ur avtonom rayoni qurilib bir oydan keyin Henanning Pingyu degan yerida tug'ilgan. U bitirgan kasb dal boshqurish ilmi va qurilish kasbi bo'lib, qurilish kasbida kasbiy aspirantlik unvoni, boshqurishda doktorlik unvoni olgan. Demak, bu ikki xil kasbiy bilim keyinchi uni Xitoylar ichidagi ikkinchi Zhou Zozongtang, Shingsai va Wang Zhongga aylantirgan. Hozirgi Xitoy rahbari qonxo'r Xi Jinping mo uning yuqorqi ikki xil kasbiy bilimidan voyaga yetgudak foydalangan. Xitoy Kompartiyasi va hukumati 2014-yildan ilgari Sharq Turkistonning janubidagi bir qism joylarda irqiy dafsandichilik va irqiy qirg'inchilikqa doir bir yurish tajribalariga ega bo'lgandan keyin 2014-yildan boshlab yezlar orqali shaharni qurshashdan iborat koni strategik taktikasini qo'llanib, butun Sharq Turkistonda Uyg'ur millatiga qarta ig'ir holda irqiy dafsandichilik siyosatini ijro qilishga boshladi. Diktator Xi Jinpingning 2014-yil 5-oyda Uyg'ur rayonida ilib borgan ziyaratidan keyin Xitoy Kompartiyasi Markaziy komiteti va Markaziy hukumati Xinjiangdagi yerlik millatlar, bo'libmi Uyg'ur millatini millat sifatida yo'qotish qaroriga keldi. Chen Chuango yo'lga qo'ygan bostirish siyosati 2014-yil o'tkazilgan Xinjiang xizmat yig'inida Xi Jinping tarafidan qaror qilingan.
Xitay Kompartiyasi va hökuməti Xitaydakı barlıq yerlik millətlərini yo'qotishdan ibarat bo'lgan mudhish maxfiy planining asoslıq qismi bo'lgan butkul Uyg'ur millatini millat bo'yicha sistemalik yo'qotishni nishon qilgan qabiy planini amalga oshirish uchun 2017-yilga kelganda butun Sharqi Turkiston miqyosida vahshiyona vositalarni ishlatib, hozirgi zamonda misli ko'rilmagan faqat 2. Dünya urushi mezgilida sodir bo'lgan natsist Germaniyasi tarafidan yahudilarga qarta fashistlarcha yurgizgan irqiy qirg'inchilikdek insoniyatga qarshi mudhish, qabohatlik, qabiy va razil planini ijro qilishga boshladi. 2009-yildagi Ürümçi qatliamidan keyin 2010-yil 1-oyda ochilgan Xitoyning 5-qatimliq Tibet xizmati suhbat yig'ini ommaviy dokladida millatlar aralashish, qo'shilish, sing'ishish, davlatning birligi va jamiyatning muqimligiga foydali ekanligi milliy xizmat unumini o'lchaydigan muhim o'lcham qilindi. 2010-yil 5-oyda Xitoyning Xinjiang xizmati ommaviy dokladida har qaysi millatlarning ulug' vatanimizni e'tirof qilish, Junxo millatini e'tirof qilish, Xitoycha alaydilikka ega sotsializm yo'lini e'tirof qilish qatorliqlar Junxo millatining singishib, birlashishi va davlat bexatarligini kafolatlantiradigan nazariyaviy qurol bo'lg'usi deb qayd qilingan. Bu yig'inmi Jallat Chingchuangoning tezlikda o'sishi va Xi Jinpingning e'tiborli odamiga aylanishini asos bilan ta'minlagan. Jallat Chingchuango 1955-yili noyabrda tug'ilgan. 1973-yil 12-oyda xizmatga qatnashgan va 1976-yil 2-oyda Xitoy Kompartiyasiga a'zo bo'lib kirgan. 1978-yildan 1981-yillargacha Jingzhou Universitetining iqtisod fakultetida siyosiy iqtisod kasbida o'qigan. 1996-yildan 1998-yillargacha Henan o'lkasi Luhe shaharlik komitetining muavin katibi va shahar boshlig'i bo'lgan. 1995-yildan 1997-yilgacha Wuhan Avtomobil sanoati universiteti savdo boshqarish maktabida iqtisod kasbida o'qigan va iqtisod kasbida magistrlik unvoniga erishgan. 1998-yildan 2000-yillargacha Henan o'lkasining muavin o'lka boshlig'i bo'lgan. 2004-yildan 2009-yillargacha Henan o'lkalik partiya komitetining muavin sekretari bo'lgan. Bu arada 1999-yildan 2004-yillargacha Wuhan Sanoat Universiteti boshqarish instituti boshqarish ilmi va qurilish kasbida aspirantlikda o'qigan va boshqarish fanlari bo'yicha doktorlik unvoniga erishgan. 2009-yili Chen Birahla Xitoy poytaxti Beijingning jon qo'rg'ini bo'lgan Xubey o'lkalik partiya komitetining muavin sekretari va muvaqqat o'lka boshliqligiga o'stirilgan. 2010-yili Xubey o'lkalik partiya komitetining muavin kotibligini o'tagach rasmiy o'lka boshlig'iga aylangan. 2011-yildan 2016-yillargacha Shizang Avtonom rayonlik partiya komitetining bosh sekretari va Shizang Avtonom rayonining birinchi qo'l rahbarlik vazifasini o'tagan. 2016-yildan 2017-yilgacha atalmish Xinjiang Uyghur Avtonom rayonlik partiya komitetining katibi, ya'ni birinchi qo'l va yakka sekretari, Xinjiang ishlab chiqarish va qurilish Bingtuanning birinchi siyosiy komissari qilib tayinlangan. 2017-yilga kelganda u bir sakrabla Xitoyning Markaziy siyosiy byurosining a'zosiga aylangan. Yuqorqi ma'lumotlarga qarab baqadigan bo'lsak, Jallat Chingchuango toki 2009-yilgacha Henan o'lkasida vazifa o'tagan. Yana kelib, shu chaqdagi mansubimi Aran muavin o'lka boshlig'i bo'lgan. Undaqda zodi kim uni 2009-yildagi Ürümçi qirg'inchiligidan keyin biraqli o'stirib, Xitoy poytaxtining birdan-bir jon qo'rg'ini deb atalgan Xubey o'lkasiga yo'tkab ketganini ozdab, uningga bu muhim o'lkani o'ngchi idora qilish huquqini berdi. Yana qaysi kuch uning iqtidorini bayqab, 2011-yili Tibetga Uyg'ur qirg'inchiligi uchun oldin praktika qildirishga avatdi. Yana qaysi ko'rinmas kuchlar uni 2016-yil 26 avgust vatanimizga yo'tkab keldi va 2017-yili umumyuzlik boshlangan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi jinoyatlarini sodir qilishga madad va ko'rsatma berib turdi.
Biz Чэнчуангоны yaxshi tushunmoqchi bo'lsak, oldi bilan Xi Jinpingni obdan toniy olishimiz kerak. Чэнчуанго Xi Jinping uchun faqatli bir vosita va qurol. Xi Jinpingning Uyg'urlarni yo'qotish plani uning Xitoy tushi, ya'ni Xitoyning dunyoga hukmron bo'lish planining bir qismi bo'lib, hargizmi tasodifiy o'tirg'i chiqqan emas. Xitoyning Uyg'urlarni yo'qotish plani amalga oshsa, Xitoyning Amerikani yengib, dunyo xo'jasi bo'lish orzusi amalga oshadi. Чэнчуанго Xi Jinping uchun sodiq bir malay xolos. Amerika hökuməti 2020 yıl 9 iyul günü atalmış Uyghur Abdunum Rayonluq Partikomining sekretari Чэнчуанго, Uyghur Abdunum Rayonluq Siyasi Qanun Komitetining sobiq sekretari Chu Haylun, Uyghur Abdunum Rayonluq Jamoat Xavfsizligi nazoratining naziri Wang Mingshan, Uyghur Abdunum Rayonluq Jamoat Xavfsizligi nazoratining partikom sekretari Hu Liujun qatorliq 4 nafar yuqori darajali Xitoy amaldorini Şərq Türkistandakı zulmda rolu bar deb bekitib, yer shari magnitiski qanuni orqali jazo tadbiri e'lon qilgan edi. Aradan 6 oy o'tgandan keyin oldingi navbatlik Amerika hukumatining tashqi ishlar ministri Mike Pompeo apandi eng oxirgi xizmat kunida, ya'ni 2021 yil 19 yanvarda rasmiy bayonot e'lon qilib, Чэнчуанго 2017 yıldan bu yan vatanimizda sodir qilayotgan insoniyatga qarshi jinoyatni irqiy qirg'inchilik deb bekitdi. Xi Jinping va uning sodiq g'alchisi Чэнчуангоning jinoyatini inkor qilish va Uyg'ur xalqini qoralash urinishlari biroqli bitjit bo'ldi. Bularning oqibati muqarrarki urush jinoyati va irqiy qirg'inchilik bilan jazoga tortilganlarninkidan farqli bo'lmaydi. Xitoydan qaçqan Uyg'urlar Pokistonda besim ostida. Kichik do'stlar, navbatda men sizlarga mushu joy to'g'riliq so'zlab beraman. Bu Heptilik masjidi. Bu Uyg'urlarning tarixiy masjididir. Bu tarixiy qurilishni bizning ota-bobolarimiz bino qilgan. Mana bu bizning do'ppimiz. Hammanglar buni bilasizlar. Do'ppi bizning madaniyatimizning namoyandasidan biri. Madaniyat degan bizning kimligimiz. Til insan üçün niyetdir. Biz tilimiz sababli öz mavjudligimizni saqlab qala olamiz. Hammanglarning ajdodi Uyg'ur. Ota-bobonglarning tilini unutib ketishinglarga yo'l yo'q. Shunga tilinglarni saqlab qolish uchun bahtirishinglar. Men Uyg'ur ona til maktabini 2009-yilda qurdim. U chaqda o'qitishni 15 o'qituvchi bilan boshlagan edim. 8-9 yilda Uyg'urlarning soni 100 ga yetdi. Biz bolalarga Uyg'ur tili o'rgatdik. Ularni yaxshi tarbiyaladik. Ona tili va madaniyati bo'lmasa, mavjudlikmi bo'lmaydi. Biz Uyg'urlar mavjudlik krizisiga duch keldik. Biz mavjudligimizni saqlab qolmoqchi. Muhammad Umarning maktabi dastlabki ko'p diqqat qo'zg'amagan bo'lsa-mu, yaqinqi yillarda Muhammad Umar va Pokistonda yashayotgan boshqa Uyg'urlar Xitoy hukumati tomonidan terrorchi deb tuhmatlangan. Hech ishni xato qilganim yo'q. Men insoniyat uchun xizmat qildim. Namorat va yordamga muhtoj insonlarga izchil ravishda yordam qilib keldim. Men terrorchi emas, ammo meni Xitoy terrorchi deb ataydi. Xitoyning ko'nglida qo'rqinish bor. Shunga bizga zulm qiladi. Xitoy German natsistlardan razil. Xitoy 2 yoshlik bolalarni ota-onasidan ayirib etdi. Uyg'urlarni qabihlarcha o'ltirdi. Mana bu konsuldan bizga oid uchurlarni yig'ish uchun tarqatgan hujjat. Bu narsalar o'q va bombalardan xatarlik. Chunki Xitoy konsuldagilar Pokistonda zodi qanchalik Uyg'ur bor, buni tizimlab, bu orqali bizni osonla ko'zdan yo'qota oladi. Biz kelgusida Pokistonning Xitoyning mustamlikasiga aylanib qolishidan ansiraymiz. Xitoy-Pokiston iqtisodiy koridorini bir qo'lliq egallab, bu yo'l mening deb muthamlik qilish natijasida Pokistonni kontrol qilib olishidan ansiraymiz. Xitoy dunyoviy kuch bo'lish uchun tirkashmoqda. Shu vajidan Xitoy biz Uyg'urlarni kelgusidagi buyuk planlarga putli qashang bo'ldi deb qarab, bizni yo'qotib etish qasdida bo'layotdi. Xitoy bu shumniyatini bizni o'ldirish orqali yoki avlodlarimizni hech nimaga kerak emaydigan insonlarga aylantirish orqali vujudga chiqarmoqchi. Xitoy mushu nishonga borgancha yiqilib kelyapti. Xitoy farzandlarimizga Uyg'ur tili va Uyg'ur madaniyatini o'rgatayotganligimizni xabar topgandan keyin Pokiston doiralari orqali bizga tahdid solishga boshladi.
Men hech qanday ishni xato qilganim yo'q. Men hech qanday ishni xato qilganim yo'q deb o'ylab, tahdidlarga pisand qilmadim. Afsuski bir necha qitim qamoqqa ilindim. Pokiston doiralari meni qattiq urdi. Badanimda tayoqdan qolgan yaralar bor. Ularni hozirmi ko'ra olaysiz? Ular meni kaltak bilan urdi. Qilayotgan ishingni to'xtat. Xitoy Pokiston do'stligiga buzg'unchilik qilma deyishdi. Men hech bir ishni xato qilganim yo'q. Men faqat farzandlarimizni tarbiyalayapman dedim. Ular undaq ish yo'q. Xitoy sendan mamnun emas deyishdi. Men ko'p bardoshlik berdim. Dadamning deb berishicha, bir qitim saqchilar meni izlab kelibdi. Uyda dadam bor ekan. Ular meni so'rabdi ekan, dadam uyda yo'q debdi. Ular dadamni sirtqa olib chiqib, basma deb yerga yiqitib, dadamning tizini yaralandiribdi. Umarning deyishicha, uning dadasi shu qitimliq voqeaning ruhiy zarbasini asli kelanmay, bir necha oydan keyin o'lib ketgan. Yuqorqilar Pokistonda yashayotgan Uyg'ur aktivist Muhammad Umarxonning bayonidir. Men Pokistondagi ko'plagan Uyg'urlarning masalasini hal qilib berdim. Inshaalloh kelgusida shunday qilishga tirishaman. Biz o'zimizga yordam qilmasak, kim bizga yordam qiladi? Muhammad Umarxonning oilasi 1950-yillarda Sharq Turkistonni ishg'ol qilib olgan Xitoydan qochib Pokistonga kelib olgan. Muhammad Umar yaqinqi yillarda Pokiston doiralari tarafidan bag'anch taqibga ilinishni boshlagan. Oqibat maktabi taqilib, uyda tura olmay, Pokistonni tark etishga majbur bo'lmoqda. Pokiston Xitoyning g'arb kengayishidagi ochqishli rol o'ynayotgan davlat. Xitoy-Pokiston iqtisodiy koridori uchun 70 milliard dollar iqtisod ajratgan bo'lib, bu mazkur chiroyliqning ostida o'z ishg'oliyati ostidagi Sharq Turkiston bilan Hind okeanining qirg'og'idagi Gvadar portini tutashtiradigan yo'l yasab, bu orqali bir tarafdan Amerika va uning ittifoqdoshlarining o'zini sharq tarafdan qismoqqa ilishidan qutulish uchun, yana bir tarafdan o'zining dunyoni kontrol qilish xohishini amalga oshirishga tirkashmoqda. Pokiston siyosatchilarini o'zidan boshqasi qarayolmag'idek darajada indak keltirib olgan Xitoy Pokistondagi ta'sir kuchini kun sari oshirish bilan bir vaqtda Gvadar porti orqali O'rta Sharq davlatlarining neftini Pokiston ziminidan Sharq Turkistonga, ondan o'zining ichki o'lkalariga to'shiydi. Xitoy mayli Pokistondagi, mayli dunyoning boshqa joylaridagi nomrod davlatlarda o'z ta'sirini jiddiy ravishda kengaytgan bo'lib, bu xil davlatlardagi Uyg'urlarning bexatarligi bag'anch xavfga duch kelmoqda. Xitoyning dunyodagi ta'sir kuchi oshgan sari dunyoning bexatarligi shuncha tahdid kuchirmoqda.